Namuncha vahima qilasan, ey? Dadasi, Tinchlik, vahima ertalabdan beri telefon qilasan, ey. Vahima qilib telefon qilmasam, ko'tarmayapsiz telefoningizni. Nima gap, tinchlikmi? To'xtang, gapimni eshiting. Oh, gapir, nima deysan? Dadasi, sizga bir oydan beri gapiraman. Tushunmayapsiz gapimni. Oyimni bugun yana mazasi qochdi. Nima bo'ldi, nima bo'ldi? Shifokor chaqirdim. Dadasi, oxirgi payt oyim og'zidan ko'pik kelyapti, tushunyapsizmi? Qanaqa kasal dedi, nima dedi doktor o'zi? Kunora hovlida yiqilib tushyaptilar, tushunyapsizmi? Nimaga yiqiladi hovlida? Qiziqsan, ey? Dadasi, shu ishingizdan ozgina vaqt ajratib, oyimni shifoxonaga olib boraylik. Voy, o'sha o'zim onam-ku, qarayman. Ishda bo'lsam qanaqa qarayman? Kech payt telefon qilsang ham bo'lardi-ku shuni. U ishingiz tugamaydi. Onangizga e'tibor bering, dadasi. Hey, sen aytmasang ham onamni o'zim yaxshi qarayman. Qani onamni o'zi? Bugun ham hushlaridan ketdilar, ichkarida dam olib yotibdilar. Xabar Vahimachisan, biror vahimachisan, ey. Ya, assalomu alaykum, onajon. Alaykum assalom, Yaxshimisiz? bolam. Ya'ni erkaliklaringizni boshlabsiz-da. Yaxshiman man, bolam, xavotiraman. Bu keliningiz vahima qilib, oyijon mazasi yo'q, скорый chaqirdim. Boshim aylanib yiqildim-da. Qarichilikda, bolam. Hozir yaxshimisiz ish qilib? Ancha yaxshiman, bolam. Yaxshi bo'lding. Xavotiraman. Yaxshiyam kelin bor mana. Qarab turibdi san kelguncha. Ko'r ishlaring yurishib, yaxshi bo'lib ketsa, doktorga bir qaratarsan, bolam. Ja, ona, hozir narigi ikkita do'konni sotdim. Uni pulini chet elga sarmoyasini tikdim. Hozir uni bir aylantirib olsam, 2 barobar bo'ladigan bo'ldi puli. O'sha pulni oling, sizni eng zo'r doktorga, O'zbekistonnikiga emas, chet elning eng yaxshi doktoriga ko'rsatib, o'sha yerda bir 10 kun zo'r qilib лечение qildiraman. Ham bahonada chet elni ham ko'rib kelasiz. Nima dedingiz? Mayli, bolam. Kelishdikmi? Mayli. O'zingga qaraman, yaxshiman. Hozir boshqa hech bola kerak emas, ancha Yo'q. yaxshisiz a? Unda hali Xavotir olma. kechga ishimni tugataman, kelaman. Men ishga borayin endi. Ha, tinchlikmi? Nima yig'layapsan? U bu kim o'lib qoldimi yig'laysan? Kimdir o'lishi kerakmi? Ha, unda nimaga yig'layapsan? Ruxsat bersangiz, uyimga ketsam. Charchading, borib kelmoqchimisan? Butunlayga ketmoqchiman.